Men shu so'zlar bilan yakunlamoqchiman. Bu Masjidul Aqsoning imomining so'zlari. Uning iltimosi, u menga bor, qaytib borib islom yoshlariga bu yerga kelib ko'rishlarini ayt. Ayt, kelib ko'rishsin. Vallohi, Falastin zaminida bo'layotgan barcha voqealar, bular barchasi Belarus taqdim etadi. Do'stlar, sizlardan iltimos, ushbu videoga like bosing. Yahudiylarning asl basharasini butun dunyo bilsin. Allohga hamdlar bo'lsin kim o'tgan yilda Robbim bizga ulug' haj safariga borishlikni muyassar ayladi. Va biz haj safaridan so'ng to'g'ridan-to'g'ri Iordaniyaga uchib keldik. Va biz bu yerga Falastin yurtiga borish niyatimiz borligi uchun kelgandik. Va o'sha yerdan biz avtobusga o'tirib yo'lga tushdik. Va yo'l yurar ekansiz, chegara qismiga yaqinlashgan sari ko'zingiz benihoya Isroil bayroqlarining baland ilinib turganini ko'radi. Va albatta subhanalloh, yuragingiz avtomatik tarzda tez ura boshlaganini sezasiz. Chunki quloq bilan eshitish, ko'z bilan borib ko'rishdan albatta farq qiladi. O'sha makonga kirib borganingiz sari qalbingizni turli xil tuyg'ular girdobi o'ray boshlaydi. Kimdadir jahl, yana kimdadir qo'rquv, yana kimdadir esa umidsizlik. Va siz chegara qismiga borasiz-da, xayolingizda siz avstraliyaliksiz. Sizda Avstraliya hukumati pasporti mavjudligini o'ylaysiz. Va Allohga qasamki, ilk bora ularni ko'rishingiz bilan yuragingizga, qalbingizga bir narsa kirib boradi. Xuddiki go'yoki zahar jismga, tizimga kirganday. Va ular bilan ilk bora hech qanday salomsiz, jilmayib kulishlarsiz, hech qanday kutib qarshi olishliklarsiz aloqa qilar ekansiz. Bu narsalar o'sha zahoti va avtomatik tarzda ular tashlandiq, chiqindi ekanligini seza boshlaysiz. Chegaraga borganingizda ular sizni avtobusdan tushirishadi va siz piyoda yurasiz va so'ng kutib o'tirasiz. 1 soat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 va sizdan hech nima so'ralmaydi. Sizga be'tiborlik qilishadi. Siz avstraliyaliksiz va siz u yurtga kirmoqchisiz, lekin sizni hali beri so'roqqa tutishmaydi. O'sha yerda kutib o'tirib falastinlik bir fuqaroga ko'zim tushdi. Taxminan 70-75 yoshlardagi qariya odam. Biz yurtimizda tog'a, hoji yoki bobo deb aytadigan qariya inson edi u. Va o'sha yerda Isroil askari taxminan 18-19 yoshlardagi qiz bola o'sha insonga xuddi hayvonlarga qilingandek qo'pol muomalada gaplashar edi. Xuddi u qariyaning hech qanday qadri, qimmati, hurmati yo'qdi. Uni shu kabi xo'rlab gapirar ediki, men uni gapirish emas, balkim itning xurishi deb ifodalar edim. Vallohi, o'sha payt hamma narsani ko'rasiz, qalbingiz bilan sezib turasiz u, ammo tilingizni tishlaysiz. Va o'sha qariya falastinlik, u hurmat qilishga, qadrlashga loyiq u, ammo qandaydir 18 yoshlik isroillik askar tomonidan xo'rlansa. Do'stlar, sizlardan iltimos, ushbu videoga like bosing. Yahudiylarning asl basharasini butun dunyo bilsin. He is supposed to be receiving some sort of respect and he's been spoken down at by a little 18-year-old. U yerda o'tirib va oxir-oqibat ular mening ismimni aytib chaqirdilar. Va men o'sha yosh xonim, o'ylamang, ular xonim deb nomlanishga loyiq emas albatta. It's not a coincidence that they're ladies. U keldi-da meni chaqirib ortidan borishimni aytdi. Uning ortidan borib bir xonaga kirib o'tirdim. So'ng sen kimsan? Nega bu yerga kelding? Ya'ni u menga savol bera boshladi. Nega sen Isroilga kelding? Qanday ish bilan shug'ullanmoqchisan? Nega sen bu yerga kelishni tanlading? Nega to'g'ri uyga ketmading? To'la savollim ma'lum, savol qayta-qayta so'raydi. Yana borib joyinga o'tir dedi. Yana 1-2 soat kutasiz, yana chaqiradi. Xuddi avvalgi savollarini yana bera boshlaydi. Yana 1 soat, 2 soat kutasiz, yana chaqiradi. Yana takror o'sha savollarni so'raydi. Vaqt o'tgach yana boshqasi chaqiradi-da, yana xuddi o'sha savollarni takror va takror so'rab sizni so'roqqa tuta boshlaydi. Keyin bilasizmi? Nima bo'ladi? O'sha yurtga borish ilinji ishtiyoqi oxir-oqibat yo'qola boshlaydi. Va oxirgi pallada ular sizni qo'yib yuboradilar. Ular kir deyishadi va siz u yurtga kirishingiz bilan oq zulmni, siqimni seza boshlaysiz. Va siz katta yo'ldan yurib borar ekansiz, betondan qurilgan baland devorni kilometrlarga cho'zilib to'silganligini ko'rasiz. Juda uzoq masofagacha to'silgan, ajratilganligini ko'rasiz. Bora-bora beton devor shahar tashqarisiga cho'zilgan sari siz devorlarda unchalik qo'rqinchli ko'rinmagan turli xil yozuvlar, rasmlarni ko'rasiz.
Borayotib Quddusdagi masjidga kirmoqchi bo'ldim va bu yer Isroil askarlari bilan o'ralganligini ko'rdim. Masjidga kiraverishda Isroil askarlari tish-tirnog'igacha to'liq avtomat qurollar bilan qurollangan edi. Va u yerdagi askarlarga pasport ID kartangizni ko'rsatib va nima uchun Allohning masjidiga kirayotganligingizni aniq tushuntirib berishingiz kerak. Nima bo'lsa ham so'ng masjid ichkarisiga kirdim va masjidga nigoh tashladim. Vallohi go'yo masjid devorlari yig'layotgandek. Hech qanday yoshlar yo'q, chunki ularni kiritishmaydi. Hech qanday yoshlar yo'q. Va yana kirib borar ekansiz, u yerda 100 yillardan beri masjid tomon otilgan granatalar, o'q gilzalari, snaryatlar va bomba qoldiqlari va shunga o'xshash narsalar saqlanayotgan oynakli tokchalarni ko'rasiz. Snaryatlarga qaraysiz va ularga AQShda ishlab chiqarilgan deb yozilgan. Va so'ng u yerda xufton namozini o'qidim. Va biroz shu yerda qolib duo qilib, zikr qilib o'tirsam dersiz, lekin birodarim, buni qila olmaysiz. Chunki ular masjidni yopib qulflashlari kerak ekan. 9:30 da hamma u yerdan chiqib ketishlari zarur ekan. Va bilasizlarmi? Ular so'nggi tekshiruvni amalga oshirishar ekan. Ular masjidni hurmat qilishadi va oyoq kiyimlarini yetishadi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Ular oyoq kiyimlari bilan shunday kirib kelishar ekan va ularni barchasini ko'rib turib siz ularga qarshi hech nima deya olmaysiz. Va so'ng men o'sha yerlik mahalliy aholi bilan suhbatlashdim va ulardan nega, qanday qilib bu holatga tushildi, nega aholi oz deb so'radim. Bilasizmi, nima deb javob berdi? Birodar, men masjidga kirish uchun pasport va kartamni 5 marta ko'rsatib tasdiqlatishim kerak deb javob berdi. Agar bordi-yu u mabodo pasportini uyda unutib qoldiradigan bo'lsa, unga jarima solinar ekan va yoki unga qattiq ziyon ham yetkazishlari mumkin ekan. Tasavvur qilinga, shu yurtda o'zingizning yurtingizda bir joydan ikkinchi joyga bormoqlik uchun, bir shahardan ikkinchi shaharga bormoqlik uchun uni 2 marta to'xtatib tekshirishar ekan. Bu o'sha yurtning fuqarolari uchun turistlarni qo'yavering. O'zining vatanida-ya, uni 2 marta to'xtatib tekshirishar ekan. Har safar to'xtatishganida u o'zining kimligini, qayerga ketayotganligini, mashinasida kimlar borligi, agar ayoli, bola chaqasi bo'lsa, ularni ham mashinadan tushirib tekshirishlarini, hujjatlarini tasdiqlashlarini talab qilishar ekan. Mashinani ham qattiq tekshiruvdan o'tkazishar ekan. Tasavvur qilinga, har kuni Allohning yaratgan har kuni shunday ekan. Bu birodar har kuni 2 marta, 3 marta, 4 marta borsa ham, xuddi o'sha avvalgi askar turgan bo'lsa, hattoki uni 2-3 soat avval tekshirgan bo'lsa ham, yana o'sha holat takrorlanar ekan. Bu juda ham achinarli holat. Xullas biz Adir tomon katta yo'ldan safar qilar ekanmiz. Falastin zaminining go'zal tabiatini ko'ramiz va o'sha zahotda yo'l-yo'laklarda atroflarida g'ayrioddiy narsalar ko'zga ko'rina boshlaydi. Dalaning o'rtasida temir konteynerlar. Bilasizmi, birodar, ular nimalar? Bo'sh konteynerlar. Ular yillab shu holda turadilar. Oxir oqibat falastinliklar ular haqida gapirmay qo'yishadi. Va so'ng bilasizmi nima bo'ladi? Yahudlar o'sha yerlarga o'z uylarini qurib olishar ekan. Endi bu uning yeriga aylanadi. Bu bo'layotgan hammasi ochiq oydin, ya'ni ochiqchasiga shunday bo'lar ekan. Bu haqiqat. Va siz shu kabi kichik konteynerlarni har qadamda va har yerda ko'rasiz. Birodarlar, vaqtim deyarli tugab boryapti. Sizga men bir narsani aytib o'tmoqchiman. Biz Masjidul Halilga borganimizda, bu payg'ambarimiz Ibrohim alayhissalom dafn etilgan joy. Bu haqiqat, bu tarix, ya'ni men hech qanday boshqacha yoki tus sebab gapirmoqchi emasman. Masjidul Halil musulmonlarga tegishli bo'lgan masjid. 1994 yilda shu masjidda mu'minlar asr namozini ado etishayotgan paytda shahardan kelgan yahudiy doktori qurol bilan kirib namozxonlarni o'qqa tutadi. Odamlar qiyomda turganlarida 30 ta musulmonni o'ldirib, 125 ta mu'minni yarador qiladi. So'ng nima bo'ldi deb o'ylaysiz?
Sizga men aytaman nima bo'lganini. Ular masjidni yopib tekshiruv ishlarini olib bordilar. Va bilasizmi, tekshiruv xulosalari nima bo'ldi? Ular masjidning yarmini o'zlarining ibodatxonasiga aylantirib qo'ydilar. Va yana bilasizmi, uning qabri, ya'ni Yahudning qabri, bilmadim uni nima deb atash mumkin. Uning qabri ular uchun ziyoratgohga aylantirib qo'yildi. Ekstremist Yahudlar uning qabriga borib, uni tavof qilib ketishar ekan. U go'yoki qahramon. Bilasizlarmi birodarlar, Allohga qasamki, Falastinga borib ko'rmoqchi bo'lsangiz, bilingki, u yer televizorlarda aytilib ko'rsatilayotgandek joy emas. Mutlaqo boshqacha. Siz musulmonlarning ko'zlarida zulmni ko'rasiz. Allohga qasam, ko'rasiz va siz ularning ko'zlarida musulmonlarga bo'lgan umidni ko'rasiz. Sizlarga juda ko'p narsalarni aytib bermoqchi edim, lekin vaqtim oz. So'nggi so'zim shuki, haqiqatni aytsam, men Falastin haqida ko'rganlarimni unutib yubormoqchiman. Lekin bu ayni haqiqat. Ular sizga zor emas. Ular sizning pulingizga zor emas. Ziyoratingizga ham zor emas. Falastin ishi nihoyasiga yetishi lozim. Falastin yerlari mu'minlar qalbida, yuragida, ularning ko'z o'ngida bo'lmas ekan, bu yahudiylar uchun yaxshidir. Siz hech o'zingizdan so'rab ko'rganmisiz, nega Falastin haqida shu qadar oz bilaman deb? Men shu so'zlar bilan yakunlamoqchiman. Bu Masjidul Aqsoning imomining so'zlari. Uning iltimosi, u menga bor, qaytib borib islom yoshlariga bu yerga kelib ko'rishlarini ayt. Ayt, kelib ko'rishsin. Vallohi, Falastin zaminida bo'layotgan barcha voqealar, bular barchasi haqiqatdir, chin haqiqat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.